O'rtoq, Zokir организовать qilib. O'rtoq! Ha? Nima gap? Nima gap? Nimaga keldinglar? O'rtoq, seni ko'rishga keldi. Ha, qarang, hozir dadam ko'rsalar, hammang o'ldiradi. Давай, hammang qayt. Ha, o'rtoq, uyning atmosferasi boshqacha ekan-u, bitta-bitta история olaylik, ketamiz. E, o'ylasan, hozir dadam ko'rsa lekin. O'rtoq, ilonlar vodiysidan huvlab qoldi-de. Kim bu? O'rtoq, e'tibor berma, новичок. Kim bular, bacham? Ular jo'rlarim ilonlar vodiysidan keyin. Ilonlar vodiysi? Hamsoya? O, tez uyima keling, uyim kuchukxona bo'ldi. Tez keling. Nimaga chaqirdingiz, tinchlikmi? Unga qarang, kuchuk, kuchuk bosdi, kuchuk. Qanday qutulamiz bulardan? Kuchuk otar, nima deyapsiz? Jillimi siz, hozir kuchuk otib bo'lmaydi-ku. Ketmayganmi bular, so'raqan? Hozir so'rang. Tez tez, tez tez. Yaqinla endi qachon anaqa ilonlar vodiysiga разворот? O'rtoq, bizda разворот yo'q, только вперёд. Dada, amaki bular olib ketmay ekan, bir ikki oy qolmoqchi ekan shu yerda. Bitta yo'li bor. Qaniki yo'l? Uyingizda kalbasa bormi? Vo, ancha ish qilib ish beradimi bu? Javob. Bolalar, обед. Rahmat, amaki. Nima bu, yedimi? Berdim, mana yeyapti, yeyapti o'zi 2 minutda. Ta'sir qiladi. Rahmat, от души, maza qildik. Sala kalbasadan dorini ayirib yeyishga qanday kallang ishlar? Ye, amaki, shurukda kuchuk kalla ishlagan narsa qanday bizlar kallamiz ishlamaydi.